zani. Там рахмат ойжон сог саламат болин. Там чудо озера искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живёт жар птица и людям дарит свет. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz o'zi Arabxonaga kelganmiz. Do'stlik ko'chasiga adashmasam. Bu yerda hamma narsalarimiz detski. Bu yerda barcha bolajonlarni xursand qilamiz. Hammalarini mehribon bolajonlari nomidan Nargiz opam nomlaridan. O'zi bugun bu yerga bir malikani, prinsessani tabriklashga kelganmiz. Sabrina o'yini 14 yoshi bilan. Kiramiz endi. Shuni Ani, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amma yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Oh, mana shu gullarni olib keldik-da bugungi kunni malikamizga, prinsessamizga assalomu alaykum. Faqat xizmatlar. Biz xizmatda mana shu xursandchilik kunlarida xursand qilaylik deymiz. Mana shu ajoyib bo'lgan gullar sabrini olgan. Keling, endi xatsak cholib qo'yamiz ammamiz. Tug'ilgan kunga muborak bo'lsin. Qani, xatsak cholamiz. Bugun kimlarimiz muborak bo'lsin. Bular sizning kimning nomidan kelgan? Albatta mehribon ayajoningiz nomlaridan sizga mana shunday ajoyib bo'lgan gullarni berib oldilar. Nimagaki? Mani shirin qizalog'imga, mani farishta qizalog'imga o'ziga o'xshagan chiroyli gullar olib boring deganlar. Mana shunday ajoyib bo'lgan gullarni aynan siz uchun olib keldik. Ayajoningiz, bijoningiz, Nargiz opam nomlaridan va mana shunday ajoyib bo'lgan bitta ayiqcha ham olib keldik. Bu ham albatta siz uchun. Bu yerda mana shu Nargiz opam bilan siz rasmlaringizni qo'yib, aynan siz uchun. Shu Nargiz opam aytdilarki, Nargiz opam aytdilarki, nima qilsam ham mana shu qizalog'imni xursand qilsam. Men juda xohladimki xursand bo'lishini. Men xohladimki hayotda har doim kulib yurishini. Men juda yaxshi ko'raman qizimni. Juda umidlarim katta. Men xohladimki dunyodagi eng baxtli qiz bo'lishini. Men farishtagina, meni erkatoyim, dunyodagi barcha yaxshiliklarni aynan siz uchun tilab ajoyib bo'lgan bitta tortni ham siz uchun berdilar. Tortni berishdan oldin shu yerda Izzatjon ham bor, Izzatjon. İzzatjonga mana shunday ajoyib bitta sovg'a berdilar. Bu aynan siz uchun İzzatjon. Bu sehrli yastiqchada mana bu yerda ayajoni, bijoningiz bilan sizning rasmlaringiz bor. Buni ham aynan siz uchun berganlar. Mana shuni ham qabul qilib olasiz ayajoningiz nomidan. Sizga ham dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni tilab aytilarki, mani ishongan tog'im o'g'lim. Men juda yaxshi ko'raman. Men juda qattiq sog'inganman. O'g'limni ham, qizimni ham juda qattiq sog'inganman. Mani baxtimga ikkalalari soppa-sog' bo'lsalar bo'ldi. Boshqa hech nima kerak emas. Men mana shu hayotda nima harakat qilsam, nima ishlar qilsam, mana shu ikkala farzandim uchun qilaman. Har doim sog'-salomat bo'lsalar bo'ldi. Mana shu ajoyib bo'lgan tortni berganlar. Tortni ustida dadangizlar rasmingiz tushirilgan. Dadangiz ham sizni Turkiyadan ajoyib yaxshi gaplar bilan tabriklab oldilar va aytdilarki, mani prinsessamda, mani malikamda juda yaxshi tilaklari bor. Albatta ustida turgan shamlarni yoqib bering. Yaxshi niyatlar qilib bitta o'chirib bersin deganlar, mana shu yoqib beraman. Mana yaxshi tilaklar qilib o'chirib berasizlar. Ha. Yaxshi tilaklaringiz bormi? Kim bo'lasiz katta bo'lsangiz? Kelajak. Turcha bilaman. Va albatta juda yaxshi kasb. Men juda qattiq hurmat qilaman o'qituvchilarni. Qani marhamat, hammamiz birgalikda tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Sog'u salomat bo'ling. Bu hali hammasi emas. Mana shu mana farzandlarimga deb opajonim to'rt qator she'r yozib berganlar. Mani o'g'limga, qizimga albatta o'qib beraman. Men o'zim o'z qo'llarim bilan farzandlar uchun yozdim deganlar. Mayli, shuni o'qib bersam. Izzatjon, mayli. Bolalarimga deb boshlabdilar. Asrayman har bir soch tolalarini. Yuragimga yutib nolalarini. Ulatsiz men uchun dunyo qorong'u, Allohim asragin bolalarimni. Go'xida ishimdan ortmay qolaman. Shirin didorga to'ymay qolaman, olisda sog'inib, o'yga tolaman, Allohim asragin bolalarimni. Orzuyim, umidim shulardan axir. Guldek farzand bilan siyladi taqdir,
yarımda dert deyse, izilip olur, Allah'ın asrına dolanırım. Dertlerim köksümge kadar yaşadım. Boşumge toş tuşta çıdam yaşadım. Dilimden her gamını haydam yaşadım. Allah'ın asrına dolanırımdı. Bana şimdi acı okurken şerlerim. Aynen size acı okurken. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin, sog' salomat bo'ling. Agar gaplaringiz bo'lsa, Nigoraxon ham turibdi kamerada. Rahmat oyijon, sog' salomat bo'ling. Baxtimizga sog' yuring. Rahmat. Izajon? Bijoningiz gaplaringiz bo'lsa, mana shu gaplarga qo'shilaman. Albatta, mana desa o'g'il balani gap shunday bo'ladi o'zi. Va shu yerda mana shu Nigora opamning jiyanlari bor ekan, Sayxunjon. Nargiz opamni. Sayxanjon, Samirjon, Saddamjon, Muhammad Aminjonlar, qani mana shu hammalar. Hammasi shu yerdan mana shu. Ularga mana shunday ajoyib bo'lgan shokoladlarni berdilar Rossiyadan. Maxsus shokoladlarni berdilar. Nimagaki mana shu iyunda bolalar bayramida men tabriklar olmadim, vaqtim bo'lmay qoldi. Mana shu ajoyib bo'lgan shokoladlarni berganlar sizga beramiz. Siz kattaroq ekansiz, hammaga teng bo'lib berasiz, qaymi? Xolajonning nomida albatta. Va yaqinda yana 29-iyunda Muhammad Aminjonning tug'ilgan kuni ekan. Birinchi martaba. Qaysi qanaqa moshin chopdi? Qani sizga moshin chop keldi? Saddamjon, qani Saddamjon? O, Saddamjon. Niyokuni. Doğretin ya. Rahmat. Rahmat. Oh, maladez. Hey, yaklaş. Bir tane adam gibi tost. Tost. Hes diyorum gibi. Kim mi? Diyor abi. Ne demek anladın? Kanay siz geçmeler alıp geliyor. Kudatom. Diyor. Kudatom. Ammaylı, koyayım. Babası geberimiz, babası beraber. Sizi hem kere etken tuğul gen kürleriz mi bu arayı bulsun? Haftada diyor, ben diyor neyi durmuşlar. Ne tatlı. Kanay şunca bolacanla borken kim bitti? Zor şey ayıtladı manga. Zor şerini kim aytib biladi? Siz aytasiz mana shu. Zor sher ona haqida. Izajon aytmaysizchi? Sayxanjon aytasiz, zor sher bilasizmi? Jim Shinkanin. Qor bobo bo'lsa ham bo'ladi. Peshona esa yalpi qapoq-ku. Bo'ladimi shuni? Aytasizmi? Izajon sizchi? Sabiq. Aytasizmi yaxshi sher? Maylida kimgadi yoqsak yoqmasak ularga qo'shilib yig'lasharmidik biz baxtli bo'lamiz xudo xohlasa xudo xohlamasa uchrasharmidik Rayhon kimlarni yollaysiz bo'ldimi bo'ldi shu Muhammad Yusuf zo'r she'rlari majlisda qatta yaxshi ko'rib o'sha she'rni Maladez, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin, sog' salomat bo'linglar. Endi nima qilamiz? Toy-toyday bo'lsin deb bitta qo'shib qo'yamiz, hammalar o'ynaydilar. Qo'ying, zo'rdan. Keling, narsalarni qo'ying, chiroyli qilib o'yin kulgi qilaylik. Toy-toyday bo'lsin deydi. Bizning xona tug'ilgan kunlar albatta xursandchilik nima bo'lsin. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I'm girls all over the world. Original man, stunt man, funny kiss man. I love how all girls I move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright, woman you cute, how you doing to me? Bitch you not cute buddy, you want me fast for the woman you cute, how you doing to me? Bitch you not cute buddy, you want me fast for the woman. Physically fitter, physically fitter, physically, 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 woman. Physically fitter, physically fitter, physically, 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 woman you nice, sweet, fantastic. Bitch you on the ocean that a bit tight and woman you nice. Find it hard to think. Bitch up on the ocean, that's a bit tight. And woman, you're nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, that's a bit tight. And woman, you're nice, sweet. Find it hard to think. Bitch up on the ocean, that's a bit tight. And come on. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Rasmlarga o'sinlar, albatta opamlarga yuboramiz ham. Istalgan holajonda chiroyli qilib rasmlarga o'sinlar. Beton aktrasim kirim kirib bersin.